Assalomu alaykum, aziz aka ukalar, opa singillar. Demak, bizdagi yangi sotishga mo'ljallangan uy kelgan. Toshkent shahar Shayxontohur rayonida joylashgan bo'lib, Milliy bog'ga yaqin mo'ljal, 52 kvadrat maydoni, ikki xonalik, to'rtinchi etaj, besh etajkali bino. Demak, kimga shu uy qiziq bo'lsa, ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Demak, uydagi mebellar hammasi qoladi, qanday bo'lsa shundayligicha. Uy joylashuvi juda ham qulay. Milliy bog' hududida. Agar kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqishingiz mumkin. Narxlari ham yana ham kelishtirib gaplashamiz.